Ya assalomu alaykum. Sahnada qimiziga umuman aloqasi yo'q jamoa. Afrosiyob jamoasi. Ya assalomu alaykum. Instagramga kiraydigan, Immoga kiraydigan, Telegramga kiraydigan qizlar, hamunda uyga ham kirib turinglar. Hali nima qilding hozir? Gapiring, gapinga like bosib qo'ydim. Duppidami? Ya assalomu alaykum Bobur aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ishlaringiz yaxshimi? Uydagilar tinchmi? Shoirlar shiirlar bo'layaptimi? Ha. Mana shu 9-ta o'yindan beri Bobur akaga gapirmay qo'yishdi-da, chunki Dilmurod aka keldilar mana. Ha. Dilmurod aka assalomu alaykum, yaxshimisiz? Hammasi yaxshimi? Tinchmisiz? Bu gapim esimdan chiqib ketdi. Assalomu alaykum. Qarang Dilmurod aka, hech kim mana shu 9-ta o'yindan sizga yaxshi gapirmadi-da. Assalomu alaykum. Mana Vay, vay, vay. Vay. Iltimos, faqat o'zimiz muxlislar kulmasin, jonli efir ketyapti-da. Mana Dilmurod aka. Xalq bilib turibdi-da, gap kulguli yo kulguli emasligini. Dilmurod aka qarang. Qiziga homiylik qilyapsiz. Rahmat. Chindan ham rahmat aka. Gap yo'q. Rahmat. Xursand biz. Bu Sayram Village'da o'ziga homiy kerak emasmi? Momoda. Ha, kerak emasmi? Ya bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mana qivizi zo'r narsa-da. Qivizi vaqti zo'r. O'la. Yana o'zimiz kulyapti. Qivizi zo'r narsa-da, qivizga institutimizda e'tibor juda katta-da. Shunaqa e'tibor kattaki, mana qaranglar, bir xil formula tiktirib bergan. Xarajat qarang kattaligini. Gaz kuladi qarang bir xilligini. Mana bu ham ishtim emasda, prorektorimiz shunday bugun telefon qildilar, chunki xarajat qilib qo'yganda telefon qilib. Bugun chorak finaldan birinchi o'rinda olsalaring, har bittalaringga bittadan Malibu beraman dedi. Gap. O'qiganda mana, oliy ma'lumotlida. Bekordan bekorga prorektor bo'lmagan-ku. Millatda bizni birda olmasligimiz qarang. O'rtoq prorektor, bizga bittadan samolyot olib bersangiz ham foydasi yo'q. Mana qivizi prorektor, Malibu ishtim emas. Bizni institutda talantli ballar ham bor. Bu formada o'ylaysizlar, lekin bor bir ikkita ballar. Mana uncha kulgili emas bu gapim. Mana talantli ballar bor. Marhamat, tomosha qilamiz. Mongoliya xalq qo'shig'i lirik chekinish qilamiz-da endi. Jonli ijro, marhamat. Na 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 mana mana talent, mana ovoz, mana ma'no. Mana qarang, abetchaga piyoscha yo'dizmi boya? Qaydan bildingiz? Qilganingizni mana shunday keldilar Ashotga. Bo'linglar. Jahon aka. Hov. Bu taklif bor-da, okey. Xo'p, xo'p. To'g'ri gapir, okalama menga. Aka qarang. Gapir. Bugun shu pastda o'tiraylik. Nimaga qatnashishimiz kerak biz? Ya endi bugun birinchi, ikkinchi, uchinchi o'ringa talash zo'r bo'ladi-da, o'shanga. A bizchi? Qatnashmasak ham 5-chi o'rin olamiz bu. Bugun qaysi jamoalar bilan repetitsiyaga bir vaqt ketdi? Diplomat jamoasi. Va diplomat zo'r, ular sher. Sher demaydik, to'g'rimi? Yana qaysi jamoa? Targ'ibot, targ'ibot. Targ'ibot bo'ri. Endi bo'ri targ'ibot demaydik, to'g'rimi? Yana qaysi jamoa bor? Boysinchi. Ya endi o'zimiz jamoada keladigan bo'lsak, biz Afrosiyob. Afrosiyob quyoncha, ha? Quyon quyonni ko'rganda nima qilar Bakirjon? Quyon bo'lib ketinglar. Agar shu tezlikda davom etmasak, biz nima bo'y bo'ri bilan quyonchalayib qo'y. Qani quyonchalar sizlar. Qarshingizda Afrosiyob jamoasining kichik mashinisti Ahmadboy Kamolovich. Bizning ilk sahna ko'rinishi tabiiy ofat qurboni. Marhamat, ko'ramiz. Hey!
o'chir, o'chir muzikangni, o'chir muzikangni, o'chir. Ey Avruza qiz, sal chekkaroqda qo'shiq aytib turing-da. Ana shu yoq tomondan bir Afg'on shamoli kelyapti, lekin hozir telefonlarga chiqib ketmang. Yur, yur, yur. Yigirma yil folbinchilik qilgan akamiz militsiya xodimi bo'lsa, qanday bo'lardi? Militsiya. Qo'lga tushdim, anchadan beri qidirib yuruvdim. To'xta, ey bratchka. Ey to'xta. Ey to'xtagin, iltimosimga to'xta. Ey to'xtagin, ey charchab ketdik odam, ey to'xta. To'xta qarg'ayman hozir. Qarg'ayman, shu chapay keta aytib qo'yay. Okay, mana ketdik. Ketdik. Yur, ketdik. Davom etamiz. Boshlang'ich sinf o'qituvchisi 1A sinfiga dars bermoqda. Demak, bolajonlarim, bugun hamma o'z qiziqishini va ismini aytadi. Qani turingchisiz? Mening ismim Tag'zod. Ma olmaloqqa qiziqaman. Voy voy, malades, voy malades. O'tiring, qani turingchisiz? Mening ismim Bakir. Men oymamaga qiziqaman. Voy voy voy, asal asal. Men siz ham oymamaga qiziqasiz. Qani turingchisiz? Mening ismim Jahongil. Ha. Men oymamaga qiziqaman. Voy voy, siz ham oymam. Hammalaringiz oymamaga qiziqasiz. Qani qizim, siz turingchi? Mening ismim oymamma. Bo'lda, bo'lda, vaqt vaqt o'tib ketyapti. Rahmat, hurmatli muxlislar. Ular agar umrimda qarsa eshitmaganman, eshitdim, eshitmaganman ular agar. Rahmat. Sizlar bilan ozroq qimizni tushunadigan Afrosiyob jamoasi bo'ldi. Rahmat. Rahmat, sog' bo'linglar.